sening krisa duesting кaе nimalar qilyapsan san jo nima ishlar qilyapsan jorajonim o'zi man biznes bilan shug'ullanyapman kороче biznes toshkentga jorajon zo'r lekin gap yo'q lekin от o'zing nima ishlar qilyapsan o'zing nima bo'lyapti neh qilyapsan deb so'radim keoaga moshina bizneslarni qilib tashayapman nimaui biznesi moshina moshina biznesida ha moshina ha men ketdim mayli qaa qara keraa bir bankka boray uyimni bilasan-ku. Uyim oldiga moshina to'xtatish mumkin emas Bir martadan beri bittasi mana shu rasmga olib to'xtatish mumkin joy emas deb shrafni shu gayga uzatib yotibdida anai uch yuz yigirma uch jentra sanikimi kuting yirtamiz <problem> o'raman bahuda pulga nima yoqoasizhavo havohavo havo havo sen gruppaga nimaga kirgizdik nimaga yozmayapsan vaqtim bo'lmayapti qanaqa vaqt bizlar ham yozyapmizu kuniga yozsang o'lasanmi bizla ham yozyapmizu yozsanchi odamga 'hab puli yo'qmi megabaytga pul berayikmi ma labim labbingga tegsa o'zgarib ketar olam seni juda sevaman paxta gullik piyolam друг после пожара yaxshiyu lekin sal qimatga olib qo'yibsanda Ne bo'lmaydimi yo'q tog'am o'tgan hafta xuddi shunaqa mashinalarni sen olgan narxdan sal arzonga sotib ybordilar bir og'iz aytgangda man yuzlahtirib qo'yardim chеткi qilib olgan bo'lardim nega mani hasharga chaqirmadilarin gruppada ku kuni bilan uyda edim chaqirsalaring bo'ladi o'zimga alohida telefon qilganlaringni chiqarib qalay to'g'rimi mana shunaqa bemaslar <laughs> bemaslaad ish qo'rgan. <laughs> nima qilay boshqa to'g'risida kredit azia boru Men orqamizdim. a o'sha yerda yangi telefon beryapti-ku. nima oti mana realni yetti a kamerasi ham takoy любой o'yin o'ynasang bo'ladi серьезно yetmaganiga mana shu yerda rассрочкаaga berishyapti mana shud e короче bit yangilik bor almashtirildim серьезно kimga mahallani boshligi nargiz boru o'zimizni ha senga aytmaysanmi bir og'iz maslahatlashmaysanmi nia bo'ldi уже yeb qo'yibsanda yana nima bo'lyapti sizlarga kim mana har xil telegram gruppalarga qo'shib tashlayapti mayli endi qo'shib tashlashga qo'shib tashlayapsizlaru sal bunday qaranglar qanaqa gruppaga qo'shayotganlaringganday odamiga qarab jinsiga qarab qo'shinglar женский одежда degan gruppada manga nima bor nima pazandachilik saltanati degan gruppada nima qilishim mumkin man ayollar ich kiyimlari degan gruppaga man o'zlaring o'ylanglar nima qilaman mana ki ozdiramiz degan gruppaga qo'yishibsizlar hmm. man bundan ortiq yana qanaqa ozish mumkin e keyin de татуаж makiyaj ekipaj nima qilaman man bu gruppalarda ayollarga ginekolog maslahatlari degan gruppaga tiqib qo'yishibdi ertalab bunday qarab qo'shinglar unday хотя бы odamni jinsiga qarab nday qo'shinglar e to'xta bu, bu, bu o'g'il bola buni man bu gruppaga qo'shaylik bu qiz bolami bunga qo'shinglar keyin o'sha kattalaring kimdir, kimdir aytib tursin bo'ladi endi end o'rtoqlar assalomu alaykum tuzuqmisizlar mana hozir zo'r tvga kelsam mana bu odam assalomu alaykum yaxshimisiz yaxhireal xit jahon sariq bolani qidiry nia qidiryapsiz yuribsiz jahongir xo'jayev ko'rsalaringizni aytib qo'yinda man zo'r bekatdagi ko'rsatuvga chaqirgundi pulinizni beraman hech pul bersangiz ham degavdi mana ko'rsatuv efirga ham ketib bo'ldi lekin pulimi bermayapti aytib qo'ydim mana pulini bersin giflar qolyapti pulni yig'ib yot shuncha lekin mani pulimni bermayapti mers beryapti mersni beryaptie bei ha undan ko'ra shu mersni manga bersa yaxshi edi ho shu odamni o'rniga mani bo'lmasmi bo'lmasdiki aka sizdan pul so'ravermay hammadan taligigizni pul bilan ko'tarishganmi yo' endi baribir ni vaqtimizni olgandan keyin siz ham vaqtigizni kimdir pulni olasiz man endi qadrdonim baribir ozgina bo'lsa ham хотя бы besh ming bo'lsa ham berish kerak besh ming deydimi hozir mayli bna gaplashib olay o'zim bo'ldi bo'ldi aka ishlarimni bitirib o'tarman xudo xolisi. to'g'ri gaplash telefonni mana shunaqa ushaydi mana shunaqa ham ushaydimi telefonni Senga nima qizig'i bor? puling ko'payib ketgan bo'lsa ham to'g'ri usha to'g'ri gaplashih kerak to'x nima qilib bu yosh bolamisanlar Qotgan qiluqlaringga qara ko'ryapsanmi qana g'alati ko'rinishini to'g'ri kul nima qildi nima nima qildi to'g'ri kul e bundachi o'tirish kerak bunda yotmaydi bunda mana bundami ha mana mana shu nda manahun bo'ladimi bo'ladi san jim o'tirasan mana shunaqa bo'lsa bo'ldi man o'tir nima nima bu turish bu nima bu to'g'ri turish ch akbar aka o mabitta savol borda dunyozoda bilan mumtozani birlashtirsa nima bo'ladi mumtazoda toplmadz dunyo toza bo'ladishunda dunyo kirmi cho'milib yursa bo'lmaydimishunaqcho'milib borey barchaga assalomu alaykum bu bir yuz ikkiyu to'qqiz shtr radiosi va sizlar bilan sevimli boshlovchingiz timur taxta demak bugun biz mening tushlarim eshittirishini boshlaymiz va bizda birinchi qo'ng'iroq bor assalomu alaykum bolam yaxshimisan o otaxon assalomu alaykum shu bolam tush ko'ria tushimda shu prezident hokimlar bilan rosa bir maslahatlashibmanda bolam sizga zudlik bilan shifokorga ko'rinishni maslahat beramiz sababi bu ahad qayum sindromi juda ham og'ir xastalik hisoblanadi albatta o'zingizni ehtiyot qiling demak bizda keyingi qo'ng'iroq egasi assalomu alaykum tushingiz haqida gapirib bering Oke. Juda ham qo'rqinchli tush ko'rindan qanday tush ekan u tushimda круговой tanirovka 5 million bo'lib qopti. do'stim diqqat bilan tinglang bu tushni darhol bloklab tashlashingizni va bunday fake tushlarni boshqa ko'rmaslikni maslahat beraman aks holda sizga bu juda ham og'ir kelishi mumkin sizlar bilan Timur taxta bu bir yuz ikki umuman ko'rishmaymiz alfido ulug' ensiklopediada o'qidimda da Xo'p, sigaretda mana mashinchasini chakib mashinchasini shunchasini chakmasdan tashlab mana именно eng katta zarar mana manashu yerda bo'lar ekana demak bu buyog'ini chaksa zarar bo'lmaydi to'g'rimi uncha emas-da. misol uchunchi xo'p, bitta paytda o'zida ikkita qiz bilan gaplashib bo'lmas ekan Xo'p, ikkinchisini ham umidvor qilib qo'yar ekansanda o'shanda birinchisi umidvor bo'lmaydi mumkina unaqa narsalar to'g'rimi mana hozir yaxshi puling bo'lib turibdiyu o'sha bor paytida arendani berib berib tashlash kerakda bo'lmasachi qarz bo'lib yuraverinmi moshina poshinam bilan beribyuboringmi yo'q kuyib ketay bergan pullarimni hammasiga uylanganingdan keyin qizlar bilan yursang yaxshilikka olib kelmaydi umuman yurish kerak emas demak uylangungacha yursa bo'ladi to'g'rimi u можно to'g'rimi ozlaringa qanaqa qonun chiqarib olgansanlar bilmayman yo'q mana san tushunmayapsanda mana qara o'zichi maktab paytida o'qib olish kerak ekan eshtyapslami maktabdan keyin katta bo'lgandaorish kerak shunday to'g'rimiikki ming o'ttizinchi yil ikki ming o'ttizinchi yildamiz mana axiri avtomobil monopoliyasi bekor bo'lib mana mustangda o'tiribmiz'yildami qancha dediniz yuz dollar voy bizarda yuz dollar yo'qdi atigi elligida elligga bermaysizmi yo'q ozajon manaam qara chiroyli qiz ekan kelin qilsak bo'lar ekan sanga eshitib qolmasin yalib qoladi oltmish <laughs> qilib bering jamosi yo'q <laughs> mayli ellikka ham beraveaman voy asal qiz maydi ori <laughs> beringoylangangni aytma rost bo'lsa rost yolg'on bo'lsa yolg'on deb kommentga yozib qo'yasizlar hozir bir narsani eslataman maktabda o'qib yurgan paytimiz mabodo o'qituvchimiz kelmay qolsa o'rniga boshqa o'qituvchini yugurib borib aytib keladigan bitta aqlli sinfdoshimiz bo'lardi <coughs> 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 sening sho'ng'ib ketgan do'sting uch minut uch minutda chiqaman tezlash rahim короче abrorga o'zing tushuntir sen ham to'g'ri tushun faqat hozir qizim institutdan chiqibdida parasi tugabdi shunga man shundoq qizimni olib kelamanda o'rta uyga tashlab kelaman xo'p nega aytmading hozir abrorga shuni bormasam bo'lmaydida to'g'ri tushunlaring Ana bolalar Qatti yuribsan osh tayyor bo'lib qoldi-yu. bolalar iltimos meni to'g'ri tushunishga harakat qilinglar именно bugun soat 7 da mohiyga ko'rishamiz deb va'da berib qo'ydim. qo'ygandimda keyingi safar choyxonaga aniq kelamiz o bir oyda bir marta o'zi choyxona iltimos men kecha va'da berib qo'yganmanabror qanaqa ekan timo sencha ayo yeyveringlar o'rtoqlar mani qizim ovqatlanmagan ekan kutib turib qolaman birga yeymanda ularni Yevrilar, yevrilar. Menga qaramanglar yevrilar. temur o'rtoq manga срочно uch yuz kerak kecha bittasini orqasiga moshinada yetib oldim tez o'rtoq iltimos raqam faqat to'g'ri tushuncjigar hozir puldan rosa yam qiynalyotgandim родной и yana keldimi assalomu alaykum opa zo'misiz vaalaykum assalom yana nimaga keldingiz opa siz to'g'ri tushuning manga mana bu malibu dang'ia uylaringiz pullaringiz qiziq emas tushunyapsizmi gap boylikda emasda de, man qizingizni yaxshi ko'raman Vaqtingiz to'g'ri bo'lmay, iltimos mani ikkita qizim bor siz qaysi birini aytyapsiz farqi yo'q e bo' to'xta to'xtamaydi ekan